Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Olov Anayi. Короче, men bugun mana shu boy va kambag'alning videosini olishga, nima, olmoqchiman. Olishga deyman da, mayli, olmoqchiman. Bo'lmasa ketdik, ya'ni boy aka bormikin? Ismini Avrorami deyishdi. Bugun ko'chib keladi debdi. Ha, ko'chib kelibdi, do'stlar. Ha, mayli, hozir sizlarga aytib yuboraman. Ha, qani bo'lmasa ketdik boy akani oldiga. Boy aka, qanisiz? Житель, boy akani ko'rmadingmi? Ha, u xonasida edi. Rahmat, hozir borib kirib kelamiz. Eshik ochiq ekanmi? Qani boy aka, qanisiz? Huttamjon aka? Huttamjon aka, ya, tashqarida Menga ekansiz. Izumrudni ber. Izumrud olganim yo'q, topib olsangiz sizga. Yo'q ekan. Uyda nima qilyapsiz? Nazar etavermaychimi? Oldimga kel. Qani Yo, men sizga nima qildim? Qani seni uying? Mana loy uyim turibdi. Hozir to'xtab turinglar, obunachilar bilan gaplashib olay. Obunachilar nima desa, ana loy uydan ko'ra mo uyni olsam bo'larmikin? Hozir so'rab ko'ramiz. Xo'sh, qani mo nima bo'ldi, so'rab ko'ramiz. Hoy aka, O, uy sotasizmi? Yo'q. Ha, bo'pti. Bo'lmasa men ketdim Sen men. amali yaxshi bola ekan. Sen kuniga menga bitta izumruddan berasan. Nima sababdan beraman? Nima Chunki sababdan? menga Lord Crox aytdi. Yana Lord Groxmi? Hozir Lord Grox chaqirib kelaman. Sizni yirtadi, короче. Ye. Grox keldi. Короче, menga o'lig'ini aytdi. Короче, menga bittada Assalomu izumrud alaykum, to'lay Lord dedimi? Grox, A, yaxshimisiz? qaysi g'arbcha? Ye, sen bu yerda nima qilyapsan bu yerda? Qani o'lig'ini? A, qani o'lig'ini? Mana u o'zini xonasida chichyapti. Xonasida chichyapti, bemalol chichaversin, kirmay qo'yaveray. Короче, o'g'linaydan pul olmagin. Olsang, men o'sha zahotida o'lasan. Короче, aytganimni qil, harib man Yo'q, ketdim. Lord Crox. Meni kechirasiz, ming bor uzr. Kechirdim, xayr, haribcha. Ana, короче, chichib bo'ldik. Mo blokni qo'yib chiqib ketib, mana qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Obunachilar, men просто bu yerga chichkim qonim og'rib ketdi. Mayli-da, mayli. Qani, aka, Meni kechirasiz. Nimaga? Menga Lord Grox aytdi, sendan налог olmayman ekan, olaman. Ha, bo'pti, kechirdim. Boy aka kelsa chaqirib yuborasiz o'zingiz, men ketdim. Ungacha men uxlab turaman. O'lib ketmaydimi hammasi menga desa, hozir qornimni to'yg'izib olib uxlayman-da. Ой, хороший, mazza bo'ldi. Voy. Voy, boy akami? Qani, boy, sekin borib ko'raylikchi. Boy aka, assalomu alaykum, keldingizmi? Voy, qo'lim tegib ketdi, qo'lim tegib ketdi aka, qo'lim tegib ketdi. Qo'yaman, moni ko'tingga tiqib Voy, olaman. voy aka, kechirasiz. Ochib ko'ringchi. Qani? A, bo'ldi, siz kuchlisiz aka. Xo'sh, nima, sizga nima qilib beray? A? Uy, bulavami? Bo'ldi, siz kuchlisiz, siz kuchlisiz, bo'ldi. Menga senga nima xohlaysan? Manmi, xohlasa огород laringizni solib tozalab beraman, polizlaringizni, uyingizni ichini shipirib chiqishim mumkin. Uyga kerak emas. Uyni ichida meni xizmatchilarim yurish. Bo'pti, men unda polizlaringizni tozalab beraman. Matigingiz bormi, matiga? Ketmoningiz bormi? Qo'lim tegib ketdi aka, qo'lim tegib ketdi. Uraman, yana bir marta tegsa. Bitta zarba berib ko'ring sakrab. Uy, bo'ldi aka, qoch. Men bo'ldi aka, bo'ldi. To'xtab turing, men sovqotib ketdim, kiyimlarimni kiyib chiqay. Ungacha menga matiga olib turing. Hozir do'stlar, obunachilar, video yoqayotgan bo'lsa, bittadan like va подписка ni bosib qo'yasizlar. Hozir kiyimlarimni kiyib olib, oldiga boramiz. O'zi yuriyapti, ha? O'lib ketdimi? Ha, parkour battle so'rab ko'raman. Mabodo qilib qolsa endi mayli. Давай. Xo'sh, olib chiqdingizmi matigingizni, boy aka? Hozir. Loy aka. Kechirasiz, kechirasiz. Yoni nima sindiryapsiz? Ishing nima? Ye, ay, boy aka, endi unaqa qilmang. Bu birovni uyi. Давай. Voy, yomg'ir boshlanib yo'qoldimi? Ha, mayli, давай. Unaqa qilmang, sizga Lord Groxga chaqirib beraman sizni. Chaqir xohlaganingcha, u lord chichqa. Yo'q, chaqirib kelaman. U mayoqlardan keluvdimi, o'lib ketmaydimi, u yoqlardan keluvdi. Qani bo'lmasa, hozir chaqirib kelaman men sizni, hali nayzangizni orqangizga tiqib oladi, ketdim men. Qani O'lvinayi aytdi-ku, xonasida men chichaman deb ketdi. Qonni og'rimay o'lsin chichqani. Qani, mendan qo'rqmayman deyapti Umidi harbchi. Ey, Huttanbek. Kim keldi? Saidnazar, Saidnazar, boy aka de. Qanisan? Iyoni, ey. Senmi? Hozir mani tezda Sen qurgan o'g'illaysan-u. Ey, hozir yoraman men seni isha. Tez qaytar deyapman. O'zimcha hozir urib o'ldirib yuboraman, короче, ey, qo'shnim bilan kelaman. Qo'shning menga hech bo'lamas. Ha, bo'pti. Bir marta kechiraman. Ha, bo'pti. Bir marta Lord Crocs kechirasiz deyman. Kechirasiz, Lord Crocs. Iyo. Yi, hozir sen oynamni sindirdingmi? Voy, men seni bir joyga taqab, Lord Groksni o'ldirsang emas. Короче, hozir. Xo'sh, kim kuchli ekan, sassiqchi? Bo'ldi, Lord Crocs, kechirasiz. Men aytib siz bilan urushmayman. Kechirasiz. Kechirasiz, Lord Crocs. Jonim bir qo'yanda urib tashladimi? Hozir yoraman uni. Hozir kechirim so'ramasang, men seni bitta joyga tiqib yuboraman. Kechirasiz, Deyoding? Lord Crocs. Bo'ldi, shundoq bo'lsin. Blokni qaytadan joyiga qo'yib qo'y, men ketdim. Xo'sh, ulug'inayam bir chichqa bola ekan.